Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. E'tiboringiz markazida 12-kanal jamoasi. Bundan atigi bir oy avval koronavirus dunyodagi barcha xalqaro muammolarni yo'q qilishga qodirligi, mamlakatlarni esa pandemiyaga qarshi kurashish yo'lida birlashtirib qo'ygani taxmin etilayotgan edi. Ammo yaqindagina Gretsiya va Turkiya jo'jani kuzda sanash kerakligini barchaga namoyish qilib qo'ydi. So'nggi yillar ichida Afina hamda Anqara o'rtasidagi tobora keskinlashib kelayotgan xalqaro munosabatlar boshqa mamlakatlarni bunga ko'nikib qolishga majbur ham qilgandi. Ammo uning to'laqonli urushga aylanib ketishiga bir bahya qolmoqda. Bugungi kunda Turkiya prezidenti Rajab Tayyip Erdo'g'an Oq uy sohibi Donald Trump bilan ahil-inoq bo'lib olganiga diqqat qaratsak, Afina Kremlning yordamidan umid qilayotgani rost. Egey dengizi ostidagi neft masalasida kelib chiqqan tushunmovchiliklar 3-jahon urushi debochasiga aylanib ketmasa edi. Bugungi kunda Afina hamda Anqara o'rtasidagi munosabatlar qanday holatga kelib qolgani, nima uchun NATO mamlakatlari qiyin vaziyatda qolib ketganliklari bizning bugungi videorolik orqali batafsil yoritib beriladi. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga a'zo bo'ling va biz boshladik. 20-asr oxiri, 21-asr boshlarida yuzaga kelgan aksariyat mojarolarning rasmiy sababi demokratiya hamda inson huquqlari uchun kurash bo'lsa ham, ularning barchasida bittagina maqsad ko'zlangan edi. Bu qora oltin masalasi bo'lgan. To'g'ri, ayni vaqtda Gretsiya va Turkiya o'rtasidagi ixtilof ishtirokchilari vaziyatni turli jumlalar bilan qiyinlashtirib o'tirmadilar. Ular asosiy maqsad neft ekanligini ochiqdan-ochiq namoyish qilishmoqda. Barchasi Turkiya hech kimdan ruxsat so'ramagan holatda Gretsiyaga tegishli bo'lgan suvosti shelfida neft izlashga kirishganidan keyin boshlandi. Davlatning Turkish Petroleum neft kompaniyasi O'rta Yer dengizining aslida Gretsiya orollariga tegishli sanalgan hududlarni tadqiq qilish va uglevodorod qazish litsenziyasini olishga ruxsat beruvchi ariza hujjatini e'lon qildi. Afina xalqaro huquq masalasiga ko'ra mazkur shelf Gretsiyaga tegishli ekanligini aytmoqda. Ammo Anqara ushbu akvatoriylar uchun kurashishga tayyor ekanligini namoyish qilgancha bu yerdan neft olish fikrini mahkam tutdi. Aftidan Buyuk Usmoniylar imperiyasini qayta tiklash va uning sultoniga aylanish, butun kichik Osiyoni birlashtirish orzusi bilan yashovchi Rajab Tayyip Erdo'g'an iqtisodiy masalada ham, harbiy qudrat jihatidan ham imkoniyatlari Turkiyadan anchagina pastroq bo'lgan Gretsiyaning so'zlariga quloq tutmoqchi emas. Podshoh Leonidning mazkur avlodlari esa o'z navbatida 300 nafar spartalik askarning o'zi bilan butun forslarning yo'liga g'ov bo'lgan ajdodlaridan namuna olgancha Erdo'g'anga munosib javob qaytarishdi. Javob esa Turkiyaga ma'qul kelmadi. Hafta avvalida Gretsiya ichki ishlar vaziri Nika Sdenis Turkiyani Gretsiya suverenitetiga tahdid qilishda aybladi. Gretsiya hukumati Turkiya elchisi bilan uchrashdi. Shu haftaning chorshanba kuni mamlakat bosh vaziri Keryo Kasmis Atakis Yevropa ittifoqi rahbariyatiga turk provokatsiyalari masalasiga oid g'azab nafratga to'la maktub yubordi. U ehtimoliy eskalatsiya grek-turk inqiroziga emas, butun Turkiya va Yevroittifoq inqiroziga olib kelishini aytib ogohlantirdi. Juma kuni Gretsiyaning mudofaa vaziri Nikos Paniotopoulos mamlakat o'z suverenitetini asrash uchun Turkiya bilan harbiy harakatni boshlashga tayyor ekanligini aytdi. Mudofaa vazirining so'zlariga ko'ra, kundan kunga kuchayib borayotgan turk provokatsiyalari fonida greklar har narsaga, hattoki harbiy harakatlarni boshlashga ham tayyor holatga kelishgan. Shaxsan mening fikrimga ko'ra, bunday holatda Gretsiya Turkiyaning agressiyasiga qarshi bir tomondan barcha diplomatik qurollarni ishga solishi, ikkinchi tomondan esa harbiy kuchlar imkoniyatlarini ham oshirib qo'yishi kerak, dedi vazir. Ana shunda yig'ilganlarning biri unga Gretsiya bu masalani harbiy yo'l bilan hal qilishga tayyor yoki yo'q ekani haqida so'radi. Vazir esa bu savolga quyidagicha javob berdi. Shuni unutmaslik kerakki, Turkiya ham, Gretsiya ham NATO a'zolari hisoblanadi. Har ikki mamlakat uzoq vaqtlardan beri harbiy to'qnashuv chegarasida muvozanat saqlab turibdi. Shu sababli bunday keskin harakatlar grek-turk masalasiga nuqta qo'yadigan so'nggi uchqun bo'lishi mumkin. Ushbu ikki mamlakat o'rtasidagi kelishmovchiliklar doimiy ravishda davom etib kelgani tufayli NATO rahbariyati ularni yarashtirish uchun o'rtaga tushib charchamas edi. Ushbu yo'lning ilk oylarida Turkiyadan Gretsiyaga 10 mingdan ortiq qochoqlar kirmoqchi bo'lganida vaziyat yanada keskinlashgani ham rost.
Ularning ayrimlaridan esa qurollar topilgan. Eng qizig'i, turk askarlari qochoqlarga Gretsiya chegarasidan o'tib olish va mamlakatga noqonuniy usulda hujum qilish uchun yordam berishgan. Oqibatda Gretsiya o'z armiyasining harbiy harakatlarini boshlash uchun tayyor holatga olib kelindi. Kuzatuvchilarning fikriga ko'ra, bu yili Afina hamda Anqara munosabatlari Kiprdagi mojarodan keyingi yillar davomida eng yomon ko'rsatkichlarni qayd etdi. Eng qizig'i esa aynan mana shu yerdan boshlanadi. Bir qarashda Gretsiya ochiq ixtilofda hech qanday imkoniyatlarga ega emasdik. Turklar armiyasi askarlar soni bo'yicha NATOdagi 2-o'rinda. Uni muntazam ravishda harbiy to'qnashuvlarga tayyorlab keladi. Armiya sovuq urush vaqtlaridan beri SSR bilan to'qnashgan, keyin esa Yaqin Sharqdagi turli harbiy operatsiyalarda ishtirok etgan. Gretsiya Turkiyadan farqli o'laroq ko'p vaqtdan beri harbiy harakatlarda ishtirok etmagan. U Yevropa armiyalari ichida 10-o'rinni band eta olgan xolos. Shuni ham ta'kidlash kerakki, Turkiyada 70 milliondan ko'proq odam istiqomat qiladi. Gretsiyada aholi vakillari soni 12 million kishiga teng. Aynan mana shu jihat turklarga harbiy to'qnashuvlar chog'ida Gretsiyaga nisbatan kattaroq qo'shin to'plash uchun imkon beradi. Turkiyada shaxsiy harbiy sanoat komplekslari ham mavjud. Ular uzoq harakat radiusiga ega bo'lgan ko'p qanotli raketalarni mustaqil ravishda ishlab chiqara olishadi. Greklarning qo'l ostida esa Rossiyaning S-300 tizimlari bor. Ularning soni ko'p bo'lmagani bilan texnik nuqtai nazardan zamonaviyroqdir. Ammo ushbu ikki omil Afinaga harbiy ustunlikni berish uchun kifoya qilmaydi-da. Bundan tashqari, Erdo'g'an greklar bilan ehtimoliy to'qnashuv vaqtida o'zining eski do'sti Donald Trump yordamidan umid qilmoqda. Yaqindagina Rossiya bilan umrbod do'st bo'lishga qaror qilgan Amerika qiruvchilarini emas, Rossiyaning havo mudofaa tizimlarini xarid qilish fikriga kelgan turklar yetakchisi oradan hech qancha vaqt o'tmay o'z fikrini yana bir bor o'zgartirdi. Oqibatda uning siyosiy maydondagi pozitsiyasi qanchalar tez o'zgarishi mumkinligini yaqqol namoyon bo'ldi. AQSh Shimoliy Atlantika alyansining eng qudratli a'zosi bo'lishiga qaramay, uning asosiy prinsiplariga bo'ysunishga majbur. Shu sababli usiz ham arang nafas olayotgan tashkilotning ikki a'zosi o'rtasidagi ishga bosh qo'shishni istamasa kerak. Ammo so'nggi vaqtlarda Erdo'g'an Yaqin Sharqdagi shaxsiy manfaatlari uchun NATOdan anchagina uzoqlashib ketgan. Shu sababli uni alyansning to'laqonli a'zosi sifatida hisoblash o'rinli bo'lmaydi. Turkiya NATOning bu boradagi ogohlantirishlarga quloq tutib o'tirishi dargumon. Agar Turkiya Egey dengizidan olinajak qora oltinning bir qismini o'zining okean ortidagi do'sti bilan bo'lishni istasa, AQSh ham bundan bosh tortmaydi. Shu tariqa Gretsiyaga qarshi Turkiyaning o'zi emas, AQSh va Turkiya juftligi kurashadi. Biroq Afina ham shunchaki taqdir izmiga ko'nib ketmasligi aniq. Birinchidan, bugungi kunda NATOning barcha a'zolari ham Washingtonning aytganiga bosh irg'ab o'tirishni istamaydilar. Birgina misol, yaqindagina Germaniya kansleri Angela Merkel o'z hududida bo'lib turgan Amerika harbiy kontingentini moliyalashtirishdan bosh tortdi. Oddiyroq qilib aytadigan bo'lsak, Frau Merkel Germaniyada bo'lib turgan AQSh armiyasining kalishini to'g'irlab qo'ydi. Bu esa shundoq ham keskin holatga kelib qolgan Shimoliy oqim 2 loyihasi qurilishi tufayli yuzaga kelgan vaziyatni yanada og'irlashtirdi. Shunday ekan, Anqara va Afina o'rtasidagi harbiy to'qnashuvda Germaniya Erdo'g'an tomonda bo'lmasligi aniq. Nemislar Yevropa ittifoqining asosiy iqtisodiy donorlari ekanligini hisobga olsak, alyansning boshqa ishtirokchilari ham o'z homiylarining izidan borgancha greklarni qo'llab-quvvatlashadi. Shuni ham unutmaslik kerakki, Afina Moskvaning yordamidan umidvor bo'lib turibdi. Moskva esa turli-tuman qiruvchi samolyotlar, raketa, kreyser va suvosti kemalarga egalik qiladi. Bir qarashda AQSh tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan Turkiya hamda NATOning boshqa a'zolariga suyangan Gretsiya harbiy to'qnashuvda kimning g'olib bo'lishi aniqdek. Gretsiya u yoki bu mamlakatning strategik yordami bilan o'z yo'lini topib ketadi. Balki ushbu to'qnashuvning aniq bir g'olibi bo'lmas, ammo mag'lub kim ekanligi haqida hozir ham aniq aytish mumkin. Bu o'z tarixidagi eng og'ir davrni boshdan kechirayotgan Shimoliy Atlantika alyansidir. Gretsiya hamda Turkiya o'rtasidagi o'zaro munosabatlar NATO poydevori ostiga qo'shilgan mina sifatida ta'riflanadi. Ushbu mamlakatlarning har ikkisi ham uzoq va murakkab o'tmishga ega. Ular orasida hal qilinmay qolib ketgan masalalar keragidan ko'p.
ikkinchi o'lka hukumati shu kunga qadar Bolqon va Egey dengizi orollari masalasida bir necha bor tortishib qolishgan. Shimoliy Kipr masalasidagi qarama-qarshiliklar ham bugungi kunga qadar davom etib keladi. Turkiyada greklarga nefrat mavzusidagi muzey mavjud. Gretsiyada esa turklarga qarshi kurash qurbonlari uchun yodgorlik ochilgan. Bir so'z bilan aytganda, avvaldan bir-biriga qarshi bo'lib kelgan ushbu ikki mamlakat o'rtasidagi harbiy to'qnashuvdan qochishning imkoni yo'q. Ularning har ikkisi ham bitta harbiy alyans tarkibiga kirishi esa uning a'zolariga u yoki bu tomonni tanlash majburiyatini taxt qilib qo'yadi. Oqibatda ittifoq o'z-o'zidan ikkiga bo'linadi. Balki aynan mana shu hodisa NATOning butunlay yo'q bo'lib ketishiga sabab ham bo'lar. Do'stlar, agar sizga videorolikimiz yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Yana ko'rishguncha omon bo'ling.